Toshkent viloyati yuqumli kasalliklar shifoxonasi shifokori ishi yuzasidan Chirchiq shahar prokurori Baxtiyor Ibrohimov bilan suhbat o'tkazdik. Endi esa albatta voqea yuzasidan yanada batafsil ma'lumot olish maqsadida Toshkent viloyati ruhiy asab kasalliklari dispanseri bosh shifokori Feruza Shonosirova bilan ham suhbatlashamiz. Birinchi navbatda bo'lgan voqea haqida batafsil ma'lumot bersangiz. Demak, marhum Farruh Rustamov masalasi bo'yicha shuni aytamanki, 2020 yil 1-avgust kuni soat taxminan 3-4larda tushdan keyin viloyat yuqumli kasalliklar shifoxonasi bosh shifokori Guljahon Tayirovna menga telefon qilib, qo'ng'iroq qilib, "Menda bitta bemor yotibdi, sizlarga shu bemorni o'tkazishim kerak" dedilar. Keyin men Guljahon Tayirovnaga "Qanday qilib siz bemorni o'tkazasiz? Axir sizning muassasangizda COVID-ga chalingan bemorlar yotib davolanganligi ma'lum bo'lib turibdi" dedim. "Yo'q, u bemor COVID emas, COVID-19 ga chalinmagan" dedilar. Keyin men ularga aytdim: "Guljahon Tayirovna, siz bemorning kasallik tarixini yaxshilab o'rganing, tekshirish xulosalari bilan tanishing, COVID-19 ga chalinganligini biling. Agarda siz aytgandek u COVID-19 kasalligiga chalingan bemor bo'lmasa, qandoq qilib u sizlarni shifoxonangizda yotibdi? Ustima ustak sizni shifoxonangizda reanimatsiya bo'limida yotibdi. Demak, u bemorda haqiqatan kasallik bor. Siz tanishing kasallik tarixi bilan" dedim. Shundan keyin bir oz kasallik tarixini varoqladimi yo nima qildi, sukunat bo'ldi. Keyin menga aytvattilar: "Ha, Feruza Bloyna haqiqatan COVID-19 kasalligiga chalingan ekan" dedilar. Keyin men ularga savol berdim: "Mana endi siz COVID-19 ga chalingan bemorni qaysi ahvolda, qanaqa tarzda, qaysi reja bilan umuman moslashtirilmagan shifoxonaga, bizning dispanserimizga o'tkazmoqchisiz va nima asosda?" "Va nima asosida?" Keyin men aytdimki: "Nima bo'vatdi bemorda? Siz mana psixiatriyaga o'tkazaman debsiz, nima bo'vatdi?" Ular aytvattilar: "Bemorda psixoz holati kuzatilyapti." Men aytdim: "Guljahon Tayirovna, bemorda psixoz holatini aniqlash uchun psixiatr mutaxassis bemorni maslahatidan o'tkazish kerak. Agarda bizning psixiatr mutaxassis bemorda haqiqatda psixoz holatini aniqlasa, shunda ham siz bemorni bizning shifoxonaga o'tkaza olmaysiz. Chunki bizning shifoxonada hech qanaqangi COVID-19 ga chalingan bemorlarni davolash uchun, o'shalar bemorlarni saqlash uchun hech qanaqangi tibbiy apparaturalar bilan jihozlanmagan, dori-darmonlar bilan ta'minlanmagan" deb aytganimdan keyin, "Psixiatr shifokoringizni bo'lmasam konsultatsiyaga yuboring" dedilar. Shu bilan bizning, demak, suhbatimiz tugadi shu yerda. Va men o'z mutaxassisimni maslahat o'tkazish uchun ularga tavsiya qildim. Mutaxassis, demak, o'sha marhum Farruh Rustamovni konsultatsiyadan o'tkazdilar. Undan keyin menga aytvattilar mutaxassisim: "Feruza Abdullayevna, bemorda hech qanaqangi psixoz holati kuzatilmadi. Psixoz holatida emas. Bemor og'ir somatik ahvolida. Somatическое состояние тяжёлое" dedilar. Men mutaxassisimdan so'radim: "Yaxshilab maslahat o'tkazdingizmi?" "Yaxshilab o'tkazdim, lekin bemorda bizning kasallik aniqlanmadi" dedilar. Shunga qaramasdan shu kunning o'zida, 1-avgust kuni kechasi soat 11:10 o'tganda tez tibbiy yordam avtoulovida bemorni nosilkada yotgan holatida bizning dispanserimizga olib kelib qoldirib ketishdi. U bemorni kim qabul qilib olgan? Bizning shifokor qabul qilgan, ya'ni davolanish ishlari bo'yicha muavinimiz ularga qo'ng'iroq bo'lgan: "Shu bemor ketyapti, qabul qilib oling" deb. Ular aytganlar: "Qanaqa qilib men qabul qilaman? Axir bu COVID-19 ga chalingan bemor bo'lsa, bizada bunaqangi bemorlarga yordam ko'rsatish sharoiti mavjud emas." Lekin shunga qaramasdan baribir bemorni qoldirib ketishgan. Bemorni qabul qilishda tabiiyki kasallik tarixiga nazar solinadi. Kasallik tarixida COVID-19 ga chalingani yozilganmi, ya'ni COVID bilan kasallangani va davolangani yozilganmi yoki COVID-19 deb tashxis qo'yilganmi? Demak, bu o'tkazilgandan keyin
2-avgust kuni men ertalab saharda yetib keldim. Sababi kechasi bilan o'sha mutaxassisimiz o'tirib kuzatganlar ularning haqiqatda psixoz holati aniqlanadimi yo'qmi. Endi qoldirib ketishgandan keyin bemorni insoniylik nuqtai nazaridan ham ko'chaga qoldirib qo'ymaysiz-u. Infeksionistlar o'zlari shuna qilib bemorni o'tkazib yuborgandan keyin qara chiqqanda ertalab keyin men reja bilan keldimki, demak psixoz holati aniqlanmadi. Bemor shu yerda yotibdi. 120 ta kasal dispanserda davolanmoqda. Hammasi xavf ostida. Bu bemorni qayta yana o'sha reanimatsiyaga o'tkazish rejasi bilan keldim, lekin men kelishimdan 5-10 daqiqa oldin ming afsuslar bemor hayotdan ko'z yumgan ekanlar. Va o'shanda o'sha o'tkizgan o'pismo переводной эпикриз deydi. O'sha kasallik tarixidan o'chirmani menga ko'rsatishganda uydagi tashxis bilan tanishdim. COVID-19 ga chalinganligi, COVID-19 kasalligi. 2 tomonlama og'ir kechuvchi pnevmoniya asorati bilan yondosh kasalliklari, qandli diabeti ko'rsatilgan edi. Davolangani yozilmagan. Davolangan va sog'lomlashtirilgan, sog'lom bo'lgan deb yozilgan ekan. Mana insoniylik nuqtai nazardan deyapmiz. Yuqorida o'zingiz ham aytib o'tdingiz. 120 ta, demak, ruhiy kasalliklar shifoxonasida davolanayotgan bemorlarni hayotini xavf ostiga qo'ygan bo'lar edim, agar xo'p deb qabul qilganimda deb. Lekin o'zingizdan mutaxassis shifokorni yuqumli kasalliklar shifoxonasiga yuborayotib ham nafaqat 120 ta bemorni, balki yon atrofdagi shifokorlarni ham hayot xavf ostiga qo'yilmadimi? Sababi aynan sizda ishlaydigan shifokor yuqumli kasalliklar shifoxonasiga boradi, Ustamovni nazorat qiladi va ertasi kuni ishga kelib, yana shu 120 ta bemor va shifokorlar bilan birga ishlaydi. Agarda bizi, demak, mana maslahat o'tkazgan shifokorimiz o'tga borganda shundoq kirmaydi. O'zimizni o'sha shaxsiy himoya vositalarini kiygan holda, barcha tartib qoidalarga rioya qilgan holda kirib, o'sha maslahat tashxisini o'tkazib bergan. O'tkazib bergan bo'lar edi agar borganda va bizni bemorlarga xavf tug'dirmagan bo'lar edi. Lekin bemor o'zini o'sha joydan qo'zg'atib bizga olib kelinishi bu tushunarsiz holat. Bundan avval ham shu kabi holatlar bo'lganmi? Aynan bu shifokor bilanmi? Ha, bosh shifokor bilan. Yo'q, bu bosh shifokor bilan bunaqa holatlar bo'lmagan. Oldin pandemiya davri bo'lmagan taqdirda ham demak, yuqumli kasalliklar shifoxonasida yotib davolanayotgan bemorlarda u yoki bu ruhiy o'zgarishlar kuzatilsa, o'sha shifoxonani davolovchi shifokori albatta psixiatriya muassasasiga telefon qo'ng'iroq qilib, bizaga psixiatr tomonidan maslahat kerak deb o'sha mutaxassisni so'rab olishadi. Demak, shu mutaxassis, psixiatr mutaxassisimiz o'sha shifoxonaga borib, bemorni joyida ko'rib, ana undan keyin uni o'tkazish yoki o'tkazmaslik demak masalasi hal bo'ladi. Hamkasb sifatida, inson sifatida yuqumli kasalliklar shifoxonasi bosh shifokori haqida nima deya olasiz? Hamkasbimiz Gulchahon Tayirovna bizlar bilan mana bir necha yildan beri hamkasb bo'lib ishlamoqdalar. Ayol sifatida yaxshi fazilatlari bor. Ona sifatida ham yaxshi nimalari bor, fazilatlari. Hech qachon men ular bilan san menga bormaganmiz. Hamisha ish jarayonida bir-birimizni qo'llab-quvvatlab, bir-birimizni tushunib ishlab kelganmiz. Agarda bir-birimizdan yordam kerak bo'lsa, hamisha telefonlashib, bitta to'xtamga kelib ishlaganmiz. Lekin mana shu holatda men hech bu holatni tegiga yetolmadim, tushuna olmadim. Nimaga bularda shu kasallik bizga o'tkazish rejasi tug'ildi? Nima uchun? O'zlari bilib turibdilar, o'zlari mutaxassis, o'zlari infeksionist, o'zlari o'sha COVID-19 bo'yicha tayyorlov nimalarini o'tgan. Nimaga aynan shu bemorni kasalligini bilib turib, shundan ruhiy shifoxonaga hech narsasi yo'q, moslashtirilmagan, ta'minlanmagan, hech narsa nimalar bilan, tibbiy jihozlar bilan ruhiy shifoxonaga o'tkazish rejasi ularda paydo bo'lganiga haligacha tushunmayman. Lekin nima bo'lgan taqdirda ham
insonni hayoti bu yerda juda ham xunuk xotima topdi. Juda ham yosh edilar. Shifokor ayanchli holat albatta. Juda ham ayanchli holat. Tushunarli, rahmat sizga kattakon. Va siz yuqorida ham aytib o'tdingiz, Rustamovni shifoxonaga, ruhiy kasalliklar shifoxonasiga olib kelishganda siz bo'lmagansiz va Rustamov hattoki bir sutka ham yashamadi. Siz erta tongda nechida kelgandingiz? Kechqurun 11 da bemorni olib kelishdi, siz ertalab nechida ishga keldingiz? 7:30 da shifoxonada edi. 7:30 da shifoxonada. Demak, undan avval olamdan 8 soat o'tgan. Xo'p, mana shu 8 soat davomida ularga qanday yordamlar ko'rsatilgan? Ularni holatlardan kelib chiqib. Ularni holatlardan kelib chiqib, albatta COVID-19 kasalligi bo'yicha yordam ko'rsatilmagan, chunki hech qanaqangi tibbiy jihozlarimiz yo'q, nimalarimiz bo'lmagan. O'sha hayotiy zarur dori-darmonlar bilan yordam berdi. Yuqorida Feruza Shonasirova aytib o'tdilar, demak, Rustamovni, ya'ni marhum bemorni ko'rish maqsadida, unga tashxis qo'yish maqsadida ruhiy kasalliklar shifoxonasi shifokori unga konsultatsiya o'tkazgani haqida. Demak, aynan Rustamovga konsultatsiya o'tkazgan shifokordan kerakli ma'lumotlarni olamiz. Keling, bo'lgan voqeani o'zingiz aytib bersangiz. 1-avgust kuni 2020-yilda bosh shifokor menga qo'ng'iroq qilib, yuqumli kasalliklar shifoxonasida bir bemorni konsultatsiya qilish kerakligini aytdilar. Men borib konsultatsiya qilish kerak deganman. Shu zahoti rad javobini berdim. Sababi men uydagi qariya onam bilan ikkita yosh bolamni hayotini xatarga qo'ya olmayman. Hozir hamma narsa onlayn bo'lyapti. Mayli onlayn ko'rib nima konsultatsiya qilib berishim mumkin. Xatti-harakatiga qarab, gap-so'ziga qarab, shunga qarab turib tavsiyalarimni berishim mumkin deb aytganimda, unda siz dedi, bosh o'sha yuqumli kasalliklar shifoxonasining bosh shifokori Guljahon Tayirnaniga qo'ng'iroq qilishimni aytdilar. Ular bilan bog'lanasiz, men sizga hozir ushlan raqamini beraman dedilar. Berdilar, o'sha raqamga qo'ng'iroq qildim. Haqiqatan ham Guljahon Tayirnani javob berdilar. Men aytdim, shunaqa konsultantman. Onlayn konsultatsiya o'tkazib berishim mumkin dedim. Mayli, unda hamshiraga qo'ng'iroq qiling dedi. Shu bemor Rustam Farruxga qarab turgan hamshirani telefon nomeriga video qo'ng'iroq qilib bog'lanishimni aytdilar. Qo'ng'iroq qildim. U o'sha hamshira telefoni o'chirilgan ekan, men yana qaytib shu bosh shifokorga chiqdim, Guljahon Tayirovniga. Ular aytdilarki, mayli, agar ular bilan bog'lana olmagan bo'lsangiz, yarim soat 40 minutlarda men o'zim kiraman shu palataga. Shunda o'zim telefonimdan video vizit qilib beraman deb aytdilar. Video vizit qilib ko'rsatdilar. Birinchidan telefonlarni 2 qavat tsellofan paketga o'rab olib kirganlar. Ikkinchidan video qo'ng'iroqda ham tor doirada olinar ekan. Rakurs deydimi? Shunaqa narsa. Shundan aniq ko'ringani yo'q, ko'ringanlardan bittasi o'sha bemor Rustam Farruxga havo yetishmayotganligi belgilari ko'rinmayotgan dedi. Qatti harakatlarni havo qidirmoqda. O'ziga jon holatda joy topa olmay, shu toza havo qidirish bilan ovora edi. Qancha vaqt davom etdi uni kuzatuv, nazorat qilish? 1-2 daqiqa. 2 daqiqa kuzatuv. Keyin aytdim, bo'pti, bo'lmasam dedim, qani eting-chi, savol bering, menga qarasizlar-chi dedim, umuman muloqotga kirishmadi. Rustam Farruxga umuman muloqotga kirishmadi, faqat shu jon holatda toza havo qidirish bilan ovora edilar. Men aytdim, abul umuman kontaktga ham kirishmayaptilar. Somatik ahvollari og'ir, yo'q, bizaga o'tkazishga hech qanaqa ko'rsatma yo'q, bizani bolnitsamiz, shifoxonamiz moslashmagan COVID-ni davolashga. Ustiga ustiga 120 ta bemorimiz bor. Ularni hammasi misol uchun himoyalana olmaydi. Biz xavf-xatarga qo'ya olmaymiz. Qancha muolaja kerak bo'lsa, shu joyida o'sha sizlar shifoxonalarda turgan holatda bizim yordam ko'rsatamiz. Ustamovni demak, o'sha nazorat qilish jarayonida 2 minut 2 daqiqa dedingiz, uni atrofida kimdir bormidi? Mana shu shifokordan tashqari va yana shuni alohida so'ramoqchimanki, unga sun'iy apparat qo'yilganmidi? Iginida kiyimi bormidi? Va hamma demak, qulayliklar yaratilganmidi?
video qo'ng'iroq orqali shu telefonda ko'rganimda, telefon orqali ko'rganimda shifokordan boshqa hech kimni ko'rmadim. O'rnidan turib yurishiga qaraganda, men uni sun'iy apparatga ulanganini ham ko'rmadim. Demak, nazorat jarayonida uni o'rnidan turib yurg'izishgan. O'rnidan turib yurg'izishgan. Lekin muloqotga kirishmadi, savollarga javob bermadi. Farruh desam ham, umuman reaksiya qilmadilar.